Oh, oh! Давай, jigarlar, bosinglar. Oh, madimga katta мясорубка bo'ladi hozir. Tillo qani meni ukam aytgancha? 6 ta kill, yaxshi. Mana bittasi bir-birini huyat qilyapti. TikTok Azimov 9 ta kill, yaxshi. Kim yutsa 700 UC. Tepasiga yana 60 UC dan ham qo'shimcha tashlab beraman. Man keyingi sezonga RP olasizlar, jigarlar. Yangi sezon bir hafta, bir haftadan keyin RPlar ham tugaydi. Ромный Tillo hali kill qilmabdi. Andijon 23 11. Voy, mana shu ekan u, братишка. Qattiq otadi bu yog'am. Meni jiyanim madi hali bitta ham kill ochmabdi. 0 kill bilan yuribdi Tillo. Bilyap. Tillo. 3000 otib qo'yishadi, mana shunchasi qarab turibdi. Ha, pastroq uchasiz, mana unda yaxshi. Jiyanim tirikmisan, uka? Jiyanim tirik ekan. Только mana chegarada yuribdi bu ham. Hozir mana nima qilib turyapti? Kol ichyapti. Endi nima qilmoqchi endi? Оружия sini oldi, pastga qarayapti. Tashqaridan odam kirayotganga o'xshayapti. Звук ishlayapti. Kiryapti. Yo'q, tepadan kiryapti ekan. Yo'q. Yo'q, pastdanmi? Azimovga o'tamiz. 9 ta kill. TikTok Azimov mana shu yerda ekan u, men o'lib qoldi deb o'ylabman. Qatta bola ekan mana shu ham. Полностью haligi nima deydi, ochilib ochilib o'ynaydi ekan. Tillo, o'ldingmi? Ha, bala. Bitta ham kill qilmay o'ldingmi?